Ko'ksim tog', qalqondir sha'nim. Uni desa shamolday uchqur samanim. Bor bo'lsam chamanimdir, o'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdiru azal. Kim yurtiga sodiq bo'lsa, mendirman o'sha. Kim yurtidan yovni quvsa, mendirman o'sha. Mendirman o'sha. Vatan uchun ko'ksim tog', qalqondir sha'nim. Uni desa shamolday uchqun samanim. Bor bo'lsam chamanim, o'lsam-da kafanim. Mangu berdilik menga taqdiru azal. Kim yurtidan yovni quvsa, mendirman o'sha. Kim yurtiga sodiq bo'lsa, mendirman o'sha. NS Medical klinikasi ayol xodimalari O'zbekistondagi barcha vatan himoyachilari. Shu o'rinda NS Medical klinikasidagi erkak vatan himoyachilarini muborakbod etadi. Eng ulug' va eng sharafli kasbingiz muborak bo'lsin.